bismillahi rohmanir rohiym alhamdulilloh vasalotu vassalam savol berilibdi bir, bir ayolni erlari vafot etganlar iddada o'tirgan ayol nima bilan shug'ullanishi kerak qanday idda saqlash kerak bu yerda to'y boshlab qo'ygan ekanlar er vafot etgan endi o'sha şey to'yni davom ettirish unga tayyorgarlik ko'rish uni sarf xarajatlari bozor o'char qilishlik va hokazo mana shu ishlar uchun iddada o'tirgan ayol bozorga chiqa oladimi shu ishlar bilan shug'ullana oladimi yoki yo'qmi degan ma'noda savol bo'libdi biz ushbu savolga barchamizga mashhur bo'lgan muxtasari sharif kitobidagi matnlar bilan javob berib o'tamiz duhni kuhli illa bi boyin taloq qo'yilgan ayol ya'ni boyin taloq qo'yilgan ayol degani er o'zini e xotinini rajiy talob qo'ymasdan balki uzil kesil taloq qo'ygan bo'lsa boyin taloh deyiladi bu to'g'risida hozir to'xtalib o'tirmaymiz ikkinchisi o'lim iddasida o'tirgan ya'ni eri vafot etganda idda saqlab o'tirgan ayol u yoshi katta bo'lsin oqila ya'ni aqli qushi joyida bo'lsin muslima bo'lsin u inson nima qil idda o'tiradi ziynatlanishni tark etish bilan idda o'tiradi va rang barang ochiq rangdagi yorqin ranglardagi bo'yalgan liboslarni kiymaydi o'ziga yog' surtmaydi sochini va hokazo yog'lab yurmaydi va hinna ham surtmaydi qo'llariga bo'lsin yoki sochlarini hinna bilan bo'yamaydi chunki bular ham ziynat va xushboylik ham surtmaydi xushbo'ylikdan ham demak foydalanmaydi surma ham surtmaydi magar bo'lsa ko'zi og'riganligi tufayli surma surtib davolanish ma'nosida ishlatishi mumkin yoki aytaylik qo'llari yorilib ketgan bo'lsa yoki badanida shunaqa narsa paydo bo'lgan bo'lsa hidlik yog'lardan yoki shunga o'xshash e, boshqa mazlardan surtib davolanadigan narsalardan foydalanishi mumkin albatta uni hidi bo'ladi o'ziga yarasha ulardan foydalanish mumkin bu uzrni bo'lganligi tufayli ruxsat beriladi va tahruju a ya'ni o'limdan keyin iddada o'tirgan eri vafot etganligi tufayli iddada o'tirgan ayol kishi kechasiyu kunduzi bemalol tashqariga chiqishi mumkin ammo o'zini o'sha manzilida tunaydi ish bilan bozorga chiqishi mumkin ko'chaga chiqishi mumkin biror bir ehtiyoji bilan ammo tunashi albatta o'zini manzilida bo'lishi kerak birorta odamni uyida mehmon bo'lib musofir bo'lib tunab qolishi mumkin emas vaaduo'zini albatta manzilida iddasida o'tiradi aytaylik erida ajrashgan boyin talob qo'yib ajrashgan ayol ham va eri o'lgandan keyin idda o'tirgan ayol ham albatta manzilida iddasini o'tkazish kerak illa ia anturoja magaram agar uni chiqarib yuborilsa ba'zi birlari eri vafot etgandan keyin uydagilar uni haydash odatlari bor <laughs> chiqarib majburadan chiqarib yuborish odatlari bor <laughs> ming afsuslar <laughs> bo'lsinki ana shu jaholat bilan nodonlik bilan chiqarib yuboriladigan bo'lsa eri vafot etgan ayol <laughs> aza saqlab idda saqlab o'tiribdi lekin majbur <laughs> bo'ladi chiqib ketishga bunday holda unga uzr <laughs> bo'ladi axofat talafa maliha yoki <laughs> mol dunyosiga talofat yetishlik xavfi muqarrar bo'lib qolgan bo'lsa ana shu mol dunyoni <laughs> himoya qilish muhofaza qilish ma'nosida manzilidan chiqsa bo'ladi kechasi tunamasa ham bo'ladi avil inhidami yoki <laughs> tunab turgan manzili ya'ni o'sha uy joyi qulab tushish xavfi bo'ladigan bo'lsa zilzila bo'ldimi yoki <laughs> yong'in <laughs> bo'lib qoldimi allohni o'zi asrasin hayoti xavf ostida qolayotgan <laughs> bo'lsa tunayotgan manzilidan idda o'tirgan ayol chiqsa bo'ladi tajid kira al yoki ijarada o'tirgan ekan eri bilan ijarada yashayotgan ayol o'sha joyda idda o'tirish kerak ijarada o'tirgan uyda boshqa joyga ko'chib bo'lmaydi shu joyda o'tirganida ijara haqini to'lashlikka imkoniyati qolmadi er vafot etib ketdi merosga hech narsa qolmagan umuman mol dunyo yo'q o'zlari zo'rg'a kunini ko'rar edi ularga yordam beradigan qavmi qarindoshlar ham yo'q shunda ijra haqini to'la olmaydigan bo'lsa shu joyda idda saqlab o'tirgan ayol majbur bo'ladi e, demak o'sha e, uydan chiqib ketmoqlikka demak eri vafot etgandan keyin iddada o'tiradigan ayollarga tegishli işte bo'lgan hukmlar ana shulardan iborat e, bu o'rinda bular to'y uchun harakatni qilishayotgan ekan ayol bemalol to'y xarajatlari uchun bozorlarga chiqishlari mumkin faqat haligi gap shartlar o'sha bo'lishi kerak ya'ni har xil yorqin rangdagi kiyimlarni kiymaydi balki azadorlar kiyadigan sidirg'alik bir rangkya ki, rangli kiyimlarni kiyadiki o'zgalarni nazarini jalb qilmaydigan o'zlariga xushbo'yliklarni surtmaydi yog'larni surtmaydi surmalarni qo'ymaydi o'smalardan foydalanmaydi xinnoqlardan foydalanmaydi haqiqatdan ham azador ekanligi shundoq turishida ma'lum bo'lib turgan holda bozorga chiqib xarajat qilsa ham bo'ladi albatta bunga ham o'zi muhtoj bo'lsa ya'ni boshqa shunaqa yordamchilari bozor o'chara qiladiganlari bo'lmasa majburiyatdan chiqsa bo'laveradi haligi shartlarga amal qilgan holatda lekin albatta o'zini manzilida tunashi shart chunki kelindi masalan boshqa viloyatdan qilmoqchi bo'ladigan bo'lsa o'sha joyga borib u joyda tunab qolishi mumkin bu aslo shariatga to'g'ri kelmaydi mana shunday holatlarni oldini olish kerak kelin uzoqda bo'ladigan bo'lsa to'y bahona borib bir ikki kun tunab qolish u joydagi ishlarni yo'lga qo'yish uchun o'sha joyda qolib ketish va hokazolar umuman to'g'ri kelmaydi yana shuni ham bilib qo'yish kerakki eri vafot etgan ayollarni iddasi agar homilador bo'lsa oyati kalimaga muvofiq homilasini tuqqungacha idda bo'ladi aytaylik er vafot etgandan keyin bir haftadan keyin tug'sa ayolni iddasi tugaydi agar yetti oydan keyin tug'sa o'sha yetti oydan keyin tugaydi ya'ni homilani tug'magungacha eri o'lgan ayolni iddasi yakunlanmasdan turaveradi agar homilador bo'lmasachi eri o'lgan ayol <laughs> to'rt <laughs> oyu o'n kun idda kutadi ana shu shartlarni hammasiga amal qilgan holatda to'rt <laughs> oyu <laughs> o'n kun idda kutadi undan keyin esa bemalol hattoki imkoniyat bo'ladigan bo'lsa turmushga chiqib ketishlari ham mumkin vallohu alam assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh